Hozir men bu o'rtog'imni ko'rib qo'yay, keyin ketamiz. O, Tohirjon, hormang. Salomat bo'ling, qo'shni. Mana bu pulni olib qo'ying. O'tgan safar qarindoshimga kerak deb so'rovdingiz. Berib qo'yarsiz. Qarz emas. Chin ko'ngildan hadya. Ha, qarindoshim o'g'lini operatsiyasiga pul so'ragan. 2 hafta oldin o'g'lini berib qo'ydi. Ozgina kech qolibsiz-da, qo'shni. Siqilmang aka. O'shanda yordam berolmaganingiz siz aybingiz emas-u. Hamma gap shunda-da. O'shanda pulim bor edi. Xudo xohlamasa, yordam ham qila olmas ekansan.